Assalomu alaykum, Doniyor aka. Va alaykum assalom, ukajonim, yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Yo'qmi telefoningiz? Assalomu alaykum, yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Charchamasdan bahor ayyominglar bilan, Navruzlar bilan biza temir makondamiz, xizmatinglardamiz. Temir eski, yangi farqi yo'q, maslahat tekin, aka. Mana buni nima qilsam bo'ladi, mana bu nechi pul desanglar, biz xursand bo'lamiz, xalqimizga foydamiz tegsa. Imorat, eski здания lar, zavodlar, sexlar, stanoklar, texnikalar bo'lsa ham olamiz. Bolalar bor, texnikalar bilan borib, buzib, ko'yninglarni olib, pulini joyida berib ketadi. Jangarilar bor, jangarilar, ishdan qochmaydigan yaxshi insonlarni yig'ib olganmiz komandamizda. Salomat bo'linglar. Reklama xizmati kerak bo'lsa, Baxtiyor Soliyev, O'zbegim uyiga kirasizlar. Aloqadamiz. Salomat bo'linglar, vaqtinglarga rozi bo'linglar. Kelinglar, choy qilamiz, temir makonda kutamiz.